Corvo, o nome deles foi ainda. Ele foi o nome da piada que é Corvo. Rahmat. Hurmatli tomoshabinlar, yoqsa bitta like bosishni unutmang. Sizlar uchun sura studiya bo'lyapti. Assalomu alaykum. Kunimiz qanday o'tyapti, aka? Ob-havo. Sarosh maza yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ob-havo zo'r. Xonalarimiz bugun yaxshi, qayerda bir xonadonda shifodamdan xonadonda o'zimiz to'ydamiz. Yaxshimisiz? Sizga baxt tilaymiz, yaxshiyamizga. Rahmat. Sura studiyaga omad. Rahmat. Akajon qanday bo'lyapti ish? Bu to'yxonaga nechta odam ketadi, aka? 520 ta, tashqarilarda joy qila olmaysiz. Ishkarni o'zida 520 ta. Nomeringizni aytib qo'yasiz. 99 356 71-77. İsminiz? Ural aka, mana akamiz bilan bog'lanasiz, mana to'yxonaning egasi. Nomi? Xo'ja bobo. To'yxonasi. Bemalol aloqada chiqurasiz. Loyihalarga kelib, bitta-bitta omad, like'ni bosamiz. Hammasiga omad tilaymiz. Rahmat. Hofiz boshingiz omad. Rahmat. Sizdan charchamang. Ural aka. Sen olarni asrami. اما هوا اما جان سن اولمی اسرگی فرزندن چراغ دلگه ارمانی اسرگی
Mama, mama, canım, sen olamayın.